2020 yilning 27 aprel kuni Buxoro viloyatining janubiy tumanlariga kutilmagan ofat yopirildi. Nihoyatda kuchli dovul Olot, Qorako, Romitan va Shofirkon tumanidagi ko'plab qishloqlarga ziyon yetkazdi. Odamlarning uylari shifti uchib ketdi, ekinlarga ziyon yetdi, ayniqsa Olot va Qorako tumani ahli ko'proq zarar ko'rdi. 27 aprel kuni Turkmanistondan Buxoro viloyatiga qattiq shamol oqimi kirib keldi va bir necha tumanlarga zarar yetkazdi. Biz ana shunday jabr ko'rgan tumanlardan biri Olot tumaniga keldik. Prezident Shavkat Mirziyoyev Olot tumaniga borib vaziyatni o'z ko'zi bilan ko'rdi. Hammani tinchlantirdi, kerak bo'ladigan barcha yordam ko'rsatilishini va'da berdi. Ko'p o'tmay Olotga qurilish materiallari ajratildi. Yurtdoshlarimiz hasharga otlandi. Ko'plab vatandoshlarimiz buxoroliklarga xayriya qilishdi. Oradan bir yil o'tib biz Olot tumanida bo'ldik. Tabiiy ofat to'liq bartaraf etilgan. Oddiy olotliklarga mikrofon tutdik. O'sha kuni 27-aprel aprelda bir yil muqaddam oldin. Shunaqangi soat 7:30 larda, shu paytda ham roza paytda edi, og'iz ochar paytda. Qanaqadir qop-qora bulut keldi, shunaqangi shamol bo'ldi. Bir sekund orasidami shunaqangi shamol bo'ldi. Shu shamolda umuman uydan chiqadigan ahvolda emas. Вообще shunaqangi qo'rqinchli darajada bo'ldi-da. Shundan keyin Olot xalqi juda darajada katta talofat ko'rdi. Mana shu davlatimiz bizlar talofatdan keyin juda og'ir ahvolda qoldik. Shu bizlar shifrlarimiz mana qilib berishdi. Polna shifri 100 tadan ham ortiq shifr ketdi. Keyin mana bu tunka shifrlarimiz bor edi. Ular ham ketdi, ular qilib berishdi. Polna oldingidan ham juda darajada chiroyli qilib berishdi. Hokimiyat tarafdan kelib ishchilar ishladi. Bittasini ham o'zimiz qilmadik. Hammasini shu ishchilar qilib berishdi. O'sha bir yil oldingi talofatda tomlarimiz, shifrlarimiz uchib ketdi, eshiklarimiz, derazalarimiz sindi. Davlat bir oy ichida yetkazilgan hamma zararlarimizni qoplab berdi. Albatta, o'zimiz ham yetarlicha mayda ishlarni, remontlarni qildik. Yetkazilgan moddiy zararlarni davlatimiz tomonidan qoplab berildi. O'sha talofatda tomlarimiz bir qismlar uchib ketdi, tomlarimiz, eshiklarimiz, derazalarimiz sindi. Aholimizga yetkazilgan moddiy zararlar qoplanib berildi. Albatta, ba'zi bir kamchiliklarni o'zimiz ham to'g'riladik. Bir oy ichida, deyarli bir oy ichida oldingi ahvolga keltirib qo'yildi. Yetkazilgan zararlar qoplandi. Tuman hokimi Nargiza Ne'matova bir yil ichida qilingan ishlar bo'yicha qisqacha gapirib berdi. 2020-yil 27-aprel kuni haqqi hech qachon tarixda bo'lmagan Olot tumani tarixida ham shu qariya keksalardan so'raganda ham bunday holat hech qachon bo'lmagan bir tabiiy ofat bo'ldiki, buni butun respublika, kerak bo'lsa boshqa mamlakatlarda ham bilib turishdi, ijtimoiy tarmoqlar orqali, ommaviy axborot vositalari orqali. Haqiqiy holatda boshimizga katta kulfat tushdi. Bizlar uchun, olotliklar uchun ikki karra sinov bo'ldi. Ham pandemiya, ham bu talofat. Bizlar mana shu pandemiyada tavlangan ekanmiz, juda qiyinchiliklar, olotliklar birgalikda mana shu qiyinchiliklar yengib chiqdi. Albatta, buning uchun muhtaram prezidentimiz, barcha rahbarlar, vazirlar mahkamasi, bosh vazir, vazirliklar birgalikda hamjihat bo'lib, soha tarmoqlar olotlik bo'lib mana shu yerda xizmat qilishdi. Guvohi bo'ldikki, Olot oradan bir yil o'tgach tabiiy ofat oqibatlaridan to'liq qutulgan. Odamlar allaqachon o'sha kunlarning dahshati, tashvishlarini unutishga ham ulgurishibdi. Davlatimiz va fuqarolarimizning yordami bilan tiklanmagan uylar qolmagan. Tuman yangilanish tomon yuz tutgan.